Yoshlar, yoshlar. Tapchiyni mana tagiga tiqib qo'ymaysanmi, ey bolam? Ey, Boboy, tur o'rningdan. Nima degan u? Nima degani tur o'rningdan? Nima yotibsan? Nima yotibsan? Boboyjon. Bugun bir gapim bor sana. Ha, nima gap ekan? Vaqti keldi. Vaqti keldi, nima vaqti keldi? Voy, manimcha kun keldi. Nimani vaqti keldi? Tushunmayapman, tushunmayapman man senga. To'g'ri tushuntirgin. Ko'zim bilan ancha bo'lib uxlamadim kechqurunni, Ha, boboy. uxla, nima, kim xalaqit beryapti senga? Manga uylantiring. Ha, gapi yo'q degin. Uylanmoqchimisan? Ha, valla baxtli bo'lgin, uylanishga ham o'zini vaqti keladi. Просто hali uylanib turib o'ylangandan ko'ra o'ylanib turib keyin uylangin deyman-da, bolam. Boboy, siz oldin shunaqa qilmagan paytda shunaqa. Men bizni to'g'irlab boshqa ishlarni to'g'irlab boshqa bolam. Shunga Xudo xohlasa zo'r qizlar ato qilsin. O'zim to'yingda kuyov jo'ra bo'laman. O bitta qizni deb yotib olmagin. Vaqti keladi, Boboy, uylanasan. man chopkim keldi, chop chiqaman. Uylan, uylan bo'lmasam. Man sirli ko'chaga chiqib chopaman. Bor ko'chaga.